Пенёвла dan uy quraman, imorat qilaman deganlar uchun, xudo xohlasa, bugun пенёвла larimizni обзор qilamiz. Xudo xohlasa, пенёвла larimiz hammasi qurigan. Bu qurigan пенёвла larimizni hozir taxlayapmiz, ortadigan qilib. Hop. Bu пенёвла larimiz manzil Qashqadaryo Sharsabzda chiqib turibdi. Hop. Joydagi narxi 11 ming so'm. Доставка si bilan 12 ming so'm. 30 kilometrgacha доставка qilib beramiz hozirgi kunda. Hozir Qashqadaryo, Chiroqchi, Yakkabog', Kitob, Sharsabzni o'ziga доставка qilib beryapmiz, olib borib beryapmiz. Keyin Rossiyadan ko'plar заказ qilyapti. Rossiyadan заказ qilayotganlarga ham uylarigacha доставка qilib yetkazib beryapmiz. Качество li holatda. Hozir bu пенёвла larimiz hammasi qurigan, taq ko'rishlaringiz mumkin, ovozlarini eshitishingiz mumkin. Ovoziga bitta layk bosasizlar uni. Bu tomonda hamma пенёвла larimiz taxlanyapti. Ko'rishingiz mumkin. Hozir o'sha darvozamizni oldiga taxlayapmiz, ortadigan qilib. Bu tomonda tumbalarimiz, лоток larimiz bu tomonda. Cheklanmagan miqdorda yetkazib beramiz. Mana.